15 misolni bugun ustozlar so'ragan ekan. Mana shu misolni yechimini qaraymiz. ABS radiuslari bir xil bo'lgan ABS markazli doiralar berilgan. Radiuslari bir xil ekan. Demak, buni radiusini R desak, bu radiuslar ham R ga teng. Mana bu burchak alfa, bu burchak gamma, bu burchak beta deb qaraymiz. Uchburchakning ichki burchaklari yig'indisi pi ga teng. Endi perimetr berilgan. ABS uchburchakning perimetri 14 ga teng. Perimetrni maydalasak, perimetrimiz bir tomonimiz 2r ga teng, ikkinchi tomonimiz ham 2r ga teng, uchinchi tomonimiz 2r plus 2 ga teng. Demak, 6r plus 2 teng 14. Bundan radiusimiz 2 ga teng ekan. Bo'yalgan soha yuzini toping deyilgan. Bu S1, S2, S3 segment sektorlar deb qaraylik. Shu sektorlarning yuzalarini qo'shishimiz kerak bo'yalgan soha yuzi. S1 sektor plus S2 sektor plus S3 sektor. Sektor yuzlari 1/2 r kvadrat alfa. 1/2 r kvadrat beta. Plus 1/2 r kvadrat gamma. Barchasidan 1/2 r kvadratni chiqarib qo'ysak, alfa plus beta plus gamma qoladi. 1/2 2 ning kvadrati ko'paytirilgan, alfa plus beta plus gammamiz pi ga teng. Bu 4 bilan 2 qisqarsa 2 pi ga teng ekan. D javobda. Uchinchi misolimiz ham so'ralgan. Mana bu shartlar berilyapti. Demak, BO'miz radiusimiz 2 ga teng. Mana bu ham 2 ga teng. Mana bu ham 2 ga teng. Endi S burchagimiz 15 gradusga teng bo'lsa, AB yoyimiz 30 gradusga teng. Mana bu markaziy burchagimiz ham alfamiz 30 gradusga teng. Radiusimiz 2 ga teng. Mana bu burchagimiz esa 150 gradusga teng. Bu 15 gradusga teng. Endi bo'yalgan soha yuzi so'ralgan. S1 segment yuzi va S2 uchburchak yuzlarini topib qo'shamiz. S1 bu segment. Segment yuzini hisoblashda 1/2 r kvadrat qavs ichida alfa minus sinus alfa. 1/2 2 ning kvadrati, alfamiz markaziy burchagimiz pi/6 ga teng 30 gradus minus sinus pi/6. Bu 2 qavs ichida pi/6 minus 1/2 2 ga ko'paytirsak pi/3 minus 1. Bu segment yuzi. S2'miz uchburchak yuzasi. Uchburchak yuzasi 1/2 tomonlari r, orasidagi burchak sinus 150 gradusga teng. 1/2 2 ning kvadrati ko'paytirilgan 1/2. Bu 1 ga teng. S bo'yalgan soha yuzini topsak, S1 segment yuzi bilan S2 uchburchak yuzini qo'shishimiz kerak. pi/3 minus 1 qo'shilgan 1. Bu pi/3 ga teng ekan. To'rtinchi misolimizda ABCD to'rtburchakning perimetri 22 pi ga teng deyilgan. Radiusimiz 2 ga teng deb berilgan. Barcha aylanalar bir xil ekan. Mana bularni tushirib kelsak, perpendikulyar chiziq deb bu tomonni A tomon, B tomon, C tomon, D tomon deb belgiladik. ABCD to'rtburchakning tomonlarini. Buni ham o'tkazadigan bo'lsak, mana bu ham A ga teng bo'ladi. Mana bu yoy uzunligi, bu chorak yoy uzunligi deb qaraladi. L1. Ikkinchi holatda ham mana bu chorak
yoy uzunligi deyiladi. Bu ham L1 ga teng. Radiuslari bir xil bo'lgani uchun. Mana bu masofalarni ham o'tkazsak, bu yer ham L1 ga teng. Mana bu masofa ham B ga teng. Bu D ga teng. Bu chorak doira uzunligi, aylanasining uzunligi L1. Mana bu yer S ga teng. Demak, arqonning uzunligini topmoqchi bo'lsak, arqon mana bunday o'ralgan. Mana shu qizil chiziq arqonning uzunligi. L1imiz bu chorak doira chorak aylanasining uzunligi 2 taqsim 4. 2 pi ko'paytirilgan, radiusimiz ham 2 ga teng, taqsim 4. Bu pi ga teng. Demak, umumiy L arqon uzunligi A plus B plus C plus D, ya'ni mana 4 burchakning tomonlari uzunliklari va L1lardan, mana bu L1 uzunliklaridan 4 tasiga teng. Plus 4 L1. A plus B plus C plus D miz 22 pi ga teng, plus 4 ko'paytirilgan pi. Bu 26 pi ga teng. Mana shunday ishlanadi.